Ochiq darsga hamma erkin mavzu bo'yicha tayyorlanib kelsin. She'rmi, qo'shiqmi, sahnaviy ko'rinishmi, umuman farqi yo'q. Kelishdikmi? Kelishdik. Laylak, oy, laylak. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт. Suv kabi bo'ldi, do'stim, suv kabi. Bruce Lee Qachon tugaydi? O'yin. O'yin oyda, o'yin. E, jim bo'l. O'zi og'zingni hidiga chidab bo'lmayapti. Raisa. Siz og'zingizdan shirin hid keladi, Raisa. Bo'ldi, yig'ishtir. Sasitib xonani. Trend-ku bu, ustoz. O'tir joyingga. Keyingisi. Ona va bola. Ona tetik, qaddi ko'tarilgan, ishlari ko'p. Hali shaharga qaytishi kerak. Bola uchinchi marta ham to'xtatib so'radi. Ana u yerdagi nima, oyi? Laylak dedim-ku, qani yura qol, tentakvoy. Oradan 30 yil o'tdi. Ona bola o'sha yo'lda qishloq tomon ketayotgandi. Onani biroz qaddi bukchaygan, ko'zlari yaxshi ko'rmasdi. Savat ustidagi oyog'i uzun narsa nima, bolam? Laylak dedim-ku, nima karmisiz, ona? dedi-da shaxtam qadam bosib keta boshladi. Nachora. Bola yosh, tetik, ishlari ko'p. Hali shaharga qaytishi kerak. Uning g'o'r bolalari bor. Qoyil. Mana bu og'izdan chiqayotgan ifordan xulosa chiqarish kerak. Yana kim qoldi? Kim chiqadi? Aka, bering telefoningizdan bitta telefon qilib oling. Voy ukam, o'zi batar ekankan. Aka, bering telefoningizdan bitta telefon qilib oling. Voy ukam, o'zi batar ekankan. Bo'ldi, yig'ishtir. Ichingda to'lganmisanlarni? Kim qoldi yana chiqsin. Xalq dengizdir. Xalq to'lqindir. Xalq kuchdir. Xalq isyondir. Xalq olovdir. Xalq o'chdir. Xalq qo'zg'alsa kuch yo'qdir kim to'xtatsin. Quvvat yo'q kim xalq istagin yo'q etsin. Xalq isyoni saltanatni yo'q qildi. Xalq istadi, toju taxtlar yiqildi. Talaba she'r aytadi, beshta oladi. Biz hamma kulib aytib yurgan qo'shiqni aytsak, yoqmaydi. Bu shoiringiz repni qayerdan bilardi? Yozgan asarlarim bu o'zbek adabiyoti. Maza qilsam bo'lmasmidi yo soyada yotib. Hamma o'zi javobgar yakunda o'z hayoti. Shunchaki yosh avloddan bo'lamanda xavotir.